Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Milliy matbuot markazida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda kuz-qish mavsumida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan noxush holatlar va ularning oldini olish bo'yicha olib borilayotgan tadbirlar yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Matbuot anjumanida uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi hududiy elektr tarmoqlari va hudud gaz ta'minot xodimlari kuz-qish mavsumiga qanday tayyorgarlik ko'rilayotgani haqida to'xtalib o'tishdi. Aholi istiqomat qiladigan joylarda favqulodda vaziyatlarning oldini olish, noqonuniy isitish tizimlaridan foydalanmaslik va noxush vaziyatlarni kamaytirish aholini yangi mavsumga bekam ko'z tayyorgarlik ko'rishini ta'minlash maqsadida bir qancha chora-tadbirlar olib borilayotgani haqida ma'lumot berildi. Jumladan bozorlar, turli savdo shoxobchalaridan 363 marotaba reydlar tashkil qilinib, 67 ta nostandart isitish moslamalari sotilishi aniqlangan va tegishli choralar ko'rilgan. Yana isitish tizimlarini sifatsiz montaj qilayotgan 14 ta shaxslar bilan tushuntirishlari olib borilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi qoshida qo'shma qaror qabul qilindi. Ushbu qo'shma qaror asosida barcha aholi turar joylari, bu ko'p qavatli uylarmi, yerli uylarmi, ayniqsa ijtimoiy soha obyektlari, bu sog'liqni saqlash vazirligiga qarashli obyektlar, xalq ta'limi, maktabgacha ta'lim muassasalarida o'zimizni profilaktik tadbirlarimizni o'tkazib boshlaganmiz. Ayni paytda bu tadbirlar juda jadal o'tkazilmoqda. Asosiy e'tiborimiz bu avvalambor fuqarolarni o'zlarini savodxonligini oshirishga qaratilgan. Anjumanda o'tgan 2021 yil davomida olib borilgan profilaktik chora-tadbirlarga qaramasdan respublika hududida 1667 ta yong'in sodir bo'lib, oqibatida 112 nafar fuqaro hayotdan ko'z yumgani, 240 nafar inson turli darajada tan jarohati olib shifoxonalarga yotqizilgani aytib o'tildi. Achinarlisi, sodir bo'lgan yong'inlarning 76% aholi turar joylarga to'g'ri keladi. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi Toshkent shahar boshqarmasida byuro organlari tomonidan aliment undiruviga oid ijro hujjatlari ijrosi tahliliga oid tadbir o'tkazildi. Tafsilotlar Mahfuza Muxtorova lavhasida. O'zbek xalqi bolajon xalqi kerak bo'lsa farzandi uchun yashaydi. Ota-ona bo'lish esa katta baxt. Shu bilan birga ota-ona degan so'z ulkan mas'uliyatni ham anglatadi. Afsuski, so'nggi vaqtlarda turli sabablarga ko'ra ajralishgan oilalarda aliment to'lamaslik holatlari tez-tez uchramoqda. Majburiy ijro byurosining hududlardagi bo'limlari bu borada bir qancha choralarni ko'rishiga to'g'ri kelmoqda. Boisi farzand tarbiyasi yoki uning ehtiyojlari kutib turolmaydi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2022 yil 3-avgustdagi 427 sonli qaroriga asosan aliment to'lovlarini majburiy ijro byurosi jamg'armasidan qoplash to'g'risida 50 milliard so'm ajratilgan. Hozirda jamg'arma hisobidan faqatgina jinoiy javobgarlikka tortilgan qarzdorlarga nisbatan to'lab berish tatbiq etiladi. Majburiy ijro byurosi Mirzo Ulug'bek tuman bo'limida jinoiy javobgarlik tortilib, hozirgi kunga qadar to'lashdan bo'yin tovlab yurgan 6 nafar qarzdor ro'yxatini shakllantirib, majburiy ijro byurosi jamg'armasiga taqdim qilganmiz. Bugun yig'ilishda undiruvchilarni chaqirtirib, hammasini hisob raqami olindi, ularga o'tkazib berish choralari ko'rilyapti. Ayni kunlarda majburiy ijro byurosining Mirzo Ulug'bek tumani bo'limi ish yurituvida mavjud bo'lgan, uzoq muddatdan buyon undirilmay kelinayotgan aliment to'lovlari undirib berilmoqda. Ushbu summalar byuroning ana shu maxsus jamg'armasi mablag'lari hisobidan qoplab berilmoqda. O'tkazilgan yig'ilishga jamg'armadan aliment qarzdorligi qoplanishi lozim bo'lgan undiruvchilar taklif etilib, ularga aliment qarzdorligini jamg'arma mablag'lari hisobidan qoplab berishning tartibi tushuntirib berildi. Majburiy ijro byurosi Mirzo Ulug'bek tuman bo'limida aliment bilan bog'liq ijro hujjatlari 3213 tan tashkil qiladi. Hozirgi kunga qadar aliment to'lashdan bo'yin tovlagan 56 nafar qarzdorlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasiga asosan javobgarlikka tortilish uchun sudga chiqilgan. Ulardan yana o'sha 2 oy muddatda to'lamagan qarzdorlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 122-moddasiga asosan 10 nafariga jinoiy ish qo'zg'atish bo'yicha boshqarma surishtiruv amaliyot bo'limiga taqdim qilganmiz. Aliment undirishning bunday tartibi qo'llanilishi jamiyatimizdagi yolg'iz onalarga ko'mak berish maqsadida amalga oshirilmoqda. Aliment qarzdorligi jamg'arma tomonidan to'lab berilgandan so'ng ijro harakatlari davom ettirilib, qarzdorlikni jamg'arma foydasiga undirish choralari davom ettiriladi.
O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bilan bog'liq siyosiy jarayonlar davom etmoqda. Bosh qomusimizga ayollarning mehnat sohasidagi huquqlarini aks ettirgan qo'shimcha normalarning ham kiritilishi, mehnat sohasida gender tengligiga erishish, norasmiy mehnat munosabatlarini legallashtirish hamda xotin-qizlarning faolligini oshirishga xizmat qiladi. Qomusimizga ayollar masalalari yuzasidan kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalar besabab emas. Agar ayollar daftarini sarhisobladigan bo'lsak, ular undagi asosiy muammo bu ayollar ishsizlik masalasi, diskriminatsiyasi va ayollarni kamsitilishi ekan. Masalan, aytaylik, oxirgi yillarda nima uchundir turli xil stereotiplar paydo bo'ldi. Homilador ayollarni, qizlarni, ayollarni ishga olmaslik yoki ularni o'qitmaslik, u qizlarni o'qitibsanga u shahar olib berarmidi degan gaplar ham o'z-o'zidan qandaydir sun'iy ravishda paydo bo'ladi. Konstitutsiyamizga kiritilgan 37-modda o'ta dolzarb va muhim deb hisoblaymiz. Bunga asoslar bor. Ya'ni u nima beradi ayollarga 37-modda? Birinchidan 37-modda bilan homilador ayollar, yosh bolasi bor ayollarga ishga olmaslik taqiqlanadi. Ikkinchidan homilador, ya'ni ishlab turgan ayol homilador bo'ldi. Mehnat, ya'ni haq to'lanadigan mehnat ta'tiliga chiqishga haqli. 120-140 kundan kalendar kundan iborat bo'lgan haq to'lanadigan mehnat ta'tilga chiqishga haqqi bor. Yangiligi 37-moddaning endilikda nafaqat byudjet tashkilotida ishlovchi ayollar, balki nobyudjet tashkilotlarda ishlovchi ayollarga ham xuddi shunaqa haqqlar belgilandi. Teppa-teng. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida boshlang'ich kasbiy tayyorgarlik o'quv kursi tinglovchilari uchun yo'l harakatini ta'minlash sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar mavzusida seminar o'tkazildi. Hozir ana shu haqda. Tadbirda so'nggi yillarda yo'l transport hodisalari soni ortib borayotgani va uning oqibatlari to'g'risida so'z bordi. Bunga asosiy sabab esa qoidalarga rioya qilmaslik. Shuningdek, oxirgi vaqtlarda sohada amalga oshirilayotgan islohotlar va yangiliklar bo'yicha ham axborot berildi. Ayniqsa ish jarayonida yo'l patrul xizmati xodimlarining kasb etikasi, muomala madaniyati nihoyatda muhim ekani yana bir karra qayd etildi. Ushbu sohaga yangi kirib kelayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga yo'l harakati qoidalari bo'yicha alohida darslar qo'yilgan. Ushbu malaka oshirish institutida mana hozir bizni katta o'qituvchimiz ushbu Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2022 yil 12-aprilda qabul qilingan 172-sonli qaror yuzasidan tushunchalar berib o'tishmoqda hozirda. Yo'llarda harakatlanganda yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida o'zini hayotini xavfsizligini ta'minlagan maqsadda yo'l harakati qoidalariga amal qilib yurishlarini maqsad qilganmiz. Hozirda biz birgina Toshkent shahrini oladigan bo'lsak, Toshkent shahridagi xususiy maktab hamda davlat maktablarida har bir maktabga yo'l patrul xizmat inspektorlarini biriktirilib, ular o'sha maktabga borgan o'quvchilarga yo'l harakati qoidalaridan hafta davomida bir marta yoki ikki marta dars berishadi. Hamda o'sha maktab atrofidagi yo'l belgilarining joylashuvi, yo'l chiziqlarining joylashuvi yoki mavjudligi shularga e'tibor qaratib, maktab o'quvchilarining xavfsizligini ta'minlash yuklatilgan. Ko'ngilsiz holatlar kuzatilmasligi uchun o'quvchilarga yanada chuqurroq bilim berish, bu borada yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan o'zaro hamkorlikni oshirish zarurligi ta'kidlandi. Berilgan amaliy ko'nikmalar bizlarga foydali bo'lib, kelajak faoliyatimizda fuqarolar bilan xushmuomala bo'lishimiz kerakligi uqtirildi. Bu kabi bir qancha seminarlar bizlarning faoliyatimizga ichki ishlar organlar xodimlariga juda ham foydali hisoblanadi. Ushbu seminar orqali biz sohada qo'llanilayotgan yangicha axborot texnologiyalari hamda o'sha axborot texnologiyalarining ichki ishlar organlar faoliyatida muhim o'rin egallayotganligini, ulardan oqilona foydalanishni o'rganib oldik. Zamonaviy innovatsion texnologiyalar bugungi kunda ko'plab tarmoqlarda ish samaradorligini yaxshilashga zamin bo'lyapti. Seminarda shu jihatlarga ham to'xtalib o'tildi. Asosiysi ko'proq o'qish, sohaga doir yangiliklar bilan tanishib borish mehnat unumdorligini oshirishga yordam berishi ta'kidlandi.
Aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash bugungi kundagi dolzarb masalalardan biri sanaladi. Joriy yilda Toshkent shahrida yangi suv quvurlarini tortish va ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash uchun 47 milliard so'm mablag' sarflanishi rejalashtirilgan. Navbatdagi lavhada oltin topgan mahallasida shu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar haqida so'z boradi. Bektemir tumanidagi Oltin Topgan mahallasi ancha eski hudud bo'lishiga qaramay yangidan qayta shakllangan maskan hisoblanadi. Ilgari bu joylardan faqatgina dala hovli sifatida foydalanilgan. Shu sababli hudud deyarli e'tibordan chetda qolgandi. Toshkent shahrida aholi sonining ortishi mazkur hududlarga ham doimiy yashovchi aholining ko'chib kelishiga sabab bo'ldi. Bu esa o'z-o'zidan kommunal xizmatlarga bo'lgan talab va ehtiyojni yuzaga keltirdi. Bizda ko'p yillar muammo bo'lgan shu Bektemirda suv muammosi, ya'ni avvalambor shu muammoni yechish maqsadida shahar kengashimiz deputati bu narsani ko'targanlar. 2000-yillardan keyin shahar kengashidan bu yerga 20 milliarddan ziyod pul ajratilgandi. Shahar hokimligi va boshqa kommunal xizmat korxonalari mazkur mahallani har tomonlama rivojlantirish bo'yicha o'z loyihalarini amalga oshira boshladilar. Xususan Toshkent shahar suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat Oltin Topgan mahallasini suv bilan ta'minlash bo'yicha amaliy ishlarni boshlab yubordi. Toshkent shahri qariyb yaqin yillargacha 99.9% holatda suv bilan ta'minlangan edi. Toshkent viloyatidan o'tgan mahallalarning aksariyatida oqova suv tarmoqlari tortilmagan, ya'ni yerosti suvlaridan foydalanishga va boshqa manbalardan foydalanib kelgan aholi. Yangi mahallalarni suv bilan ta'minlash maqsadida maxsus dastur qabul qilindi. 2023 yilning so'ngiga qadar mana shu mahallalarni ichimlik suvi bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Yaqinda hududga ichimlik suvi tortish ishlari yakuniga yetkazildi. Endilikda mahallaning 10 ortiq ko'chalariga ichimlik suvi kirib bordi. Kelin bo'lganimga 4 yil bo'ldi. Boshida kelganimda suvimiz kam bo'lardi, bir xil payt tugab qolardi, qiynalardi. Hatto idishda yuvishga ham suv bir xil payt tugab qolardi, choylar ham tugab qolardi. Deb narsa qiynalardik. Mana suv bo'lganligi uje 1 yildan oshdi. Yaxshi, mana suvimiz oqib turibdi. Xohlagan paytimiz ochsak suv bor. Mazza qilib ishlatyapmiz. Yangi qo'shilgan hududlarni ijtimoiy rivojlantirish bo'yicha Toshkent shahar hokimligi dasturi qabul qilindi. Unga ko'ra, kelasi yil so'ngiga qadar barcha kommunal xizmatlar qatori ichimlik suvi bilan to'la ta'minlash belgilangan. Ayni kunda ichimlik suvi yetib bormagan hududlarda qurilish ishlari qizg'in davom etmoqda. Bu yilgi rejaga ko'ra 47 milliard so'm mablag' evaziga 68 kilometr ichimlik suvi quvurlarini tortish rejalashtirilgan. Matbuot hayot ko'zgusi. Gazetalarni qo'lga olganda ana shu o'y, xayol ko'ngildan o'taveradi. Bugun gazetalarni o'qib, dunyo o'zgarayotgani, inson uning ongi, ruhiyati yangilanib, hayotga o'zgacha nigohlar ila boqayotganiga ishonch hosil qilasiz. Hozir bir qator markaziy nashrlarning bugun chop etilgan sonlariga e'tiboringizni qaratamiz. Thank you.
O'zbekiston Milliy Universitetining jurnalistika fakultetida tahsil oluvchi talabalar bilan ijodiy uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda ommaviy axborot vositalari vakillari bo'lajak jurnalistlarga sohaning sir-asrorlari haqida ma'lumot berishdi. O'z vaqtida olingan bilim, ta'lim tarbiya insonning kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lishida asosiy omil sanaladi. O'zbekiston Milliy Universitetida o'tgan tadbirda sohada ko'p yillar samarali mehnat qilgan boshlovchi, rejissyor va muharrirlar shu kasbni egallamoqchi bo'lgan talaba yoshlarga maslahat va tavsiyalar berishdi. Yetuk telejurnalist bo'lish uchun nimalarni ko'proq o'qib, o'rganish va qay jihatlarga e'tibor qaratish kerakligi batafsil tushuntirildi. Bizde amaliyot ötedigen talabalarımızı televizyonda, teleradyo kampanya tizimindeki maksus telekanallar, radyo kanallarda amaliyot ötedigen hamkarlığı biz var bu arada. Bugün bana Toshkent telekanalı icadi cemaası bulan buluyordu ki uçuraşıydı. Talaba yaşlarımız uzlarını kızıktırgen savallarına cevap alışı bulan bir katorda. İşte kasb maharat sırlarına ait yangiliklerden. Samimiy suhbat bo'ldi. Talabalar jurnalistika kasbining o'zlari hali bilmagan jihatlari haqida ma'lumotlarini diqqat bilan tinglashdi. Televizion kontentga qiziqish, qiziqarli ko'rsatuv tayyorlashning nozik jihatlari haqida muloqotlar uyushtirildi. Uchrashuv qatnashchilari orasida faoliyatini Toshkent telekanalida boshlash niyatida bo'lgan talabalar ham bor ekan. Ular o'qish jarayonini telekanalda amaliyot o'tash bilan birga olib borish istagida ekanligini bildirishdi. Telekanal mutasaddilari esa talabalarning bunday taklif va murojaatlarini mamnuniyat bilan qabul qilishini bildirdi. Hamda kelajakda kasbiy faoliyatini telejurnalistika bilan bog'lamoqchi bo'lgan yoshlarni Toshkent telekanalida o'zlarini sinab ko'rishga taklif qildi. Bu muloqot davomida o'sha talabalarning faolligi, o'sha biror bir savolni berishdan qo'rqmaslik, o'z fikrini ochiq ayta olishi menga yoqdi. Albatta, bu bo'lajak jurnalistlar uchun juda ham muhim jihat hisoblanadi va ularni eng asosiysi televideniyaga qiziqishi katta. Jamoamiz bilan o'sha ularni ichida televideniyada ishlashni xohlovchilar bo'lsa, bemalol o'sha eshiklarimiz ochiqligi, ularga o'sha imkoniyatni to'la berilishi haqida ularga ma'lumotlarni berib o'tdik. Xohlovchilar albatta tez orada o'sha televideniyaga borib, u yerda o'sha muhit bilan tanishib, o'zlarini bir yosh jurnalist sifatida namoyon etishlarini endi kutib qolamiz. Shubhasiz, bu kabi uchrashuvlarning o'tkazib borilishi yoshlar uchun o'z sohalari bo'yicha yetuk kadr bo'lishlariga zamin yaratadi. O'zbekiston Davlat San'at muzeyida Toshkent shahar xorijiy tillarini o'rgatishni ommalashtirish agentligi tomonidan maktab o'quvchilari o'rtasida yosh gidlar tadbiri o'tkazildi. Tanlovda poytaxtimizning 12 tumandagi maktablarning tarix va ingliz tili fan olimpiadalarida sovrindor bo'lgan 9-11 sinf o'quvchilari qatnashdi. Ishtirokchilar muzeydagi eksponatlar haqida ingliz tilida ekspert va o'quvchilarga ma'lumot berishdi. Tanlovning bu g'oliblari taqdirlanishi bu nodavlat ta'lim muassasalari tomonidan ham turli voucherlar taqdim etilgan. Demak, o'quvchilar 3 oydan 6 oygacha bo'lgan qiymati 4 million 5 milliondan oshiqlik voucherlarni qo'lga kiritishadi. Baholash mezonlari bu demak, o'quvchini to'g'ri tarafuz qilishi, demak, keng ommaga e'tibor bersangiz, o'quvchilarimiz orasida ommaviy axborot vakillarini ko'rishingiz mumkin. O'qituvchilarimiz va o'quvchilarimiz ham bor. Bu suniy hayajonlantirish uchun ham qilinayotgan aslida narsa, ya'ni o'quvchini o'zini yo'qotib qo'ymasligi, uni to'g'ri talaffuz bilan to'liq ma'lumot bera olishi. Unga aslida 5 daqiqa berilgan bo'lishi mumkin, yoki 8 daqiqaga cho'zilib ketishi mumkin. O'quvchi shu berilgan vaqtdan unumli foydalanib, yig'ilgan ommani o'ziga qarata olishiga eng katta ball beriladi. Hakamlar hay'ati a'zolari gidlarning muzeydagi anjomlar tarixi va ingliz tili fani bo'yicha bilimlarini kuzatib 10 ballik tizimda baholashdi. Muhimi, har bir ishtirokchi tanlovga munosib hozirlik ko'rganini sezish qiyin emas. Muzeyga kelib turib, eksponatlarni tomosha qilganimdan keyin ularga juda ham qiziqib ketib, ular haqida ma'lumotlar qidirish boshladim. Muzey menga juda ham yoqdi. Bu gidlik vazifasini yana bajarishni xohladim. Har bir kasb o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. Hech qanaqa kasbni osoni bo'lmaydi. Bu kasbda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari, mas'uliyati bor ekan, his qildim. Savollar qiyin bo'lmadi. Yaxshi git bo'lish uchun notiqlik san'ati juda ham mahorat bo'lishi kerak. Undan tashqari ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lgan inson git bo'lishi
ehtimol kattaroq deb hisoblayman. Kelgan o'quvchilar nafaqat ishtirokchilarning mahoratlariga baho berishdi, balki muzeydagi noyob eksponatlar bilan ham tanishdi. Tanlov shartiga ko'ra, har bir gidga to'liq axborot berish uchun 10 daqiqadan vaqt ajratildi. Masalan, hozir o'quvchim ham kelib, ko'rib, baribir ham o'sha shuni yonida gapirib o'rganganlari qiziqroq bo'lar ekan degan taassurotlarni aytishyapti. Yana ham o'sha tilni o'rganish jarayonida o'zimizni tariximizni ingliz tilida gapira olishiga imkon beradi deb o'ylayman. O'sha bizga berilgan muddat 10 kundan oldin berilgandi. Biz san'at muzeyiga tashrif buyurdik. Bu yerdagi eksponatlarni kelib ko'rdik. Yana uyda o'sha ingliz tilida ularni ma'lumotlarini o'rganib chiqdik. Bunday tadbirlar o'quvchilarning maktabda olgan bilimlarini amalda sinashga yordam beradi. Shuningdek, pedagog xodimlarning o'zaro tajriba almashishlariga ham omil bo'ladi. Yakunda g'olib va sovrindorlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Shanxay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammitidan avval tashkilot faoliyati doirasida birinchi bor Shanxay hamkorlik tashkilotining sport elchilari loyihasiga asos solindi. Bugun tashkilotga a'zo mamlakatlarning taniqli sportchilari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Anjumanda sport turlari bo'yicha London 2012, Rio 2016 va Tokyo 2020 Olimpiya o'yinlari hamda jahon chempionatlarida g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilar ishtirok etdi. Sportni rivojlantirish bo'yicha katta ishlar bo'lyapti va bu ishlar biz sportchilarni juda ham xursand qiladi, chunki bizdan keyingi avlodlar uchun ham bu juda ham muhim anjuman. Va biz sportchilar anjumanlarda yoshlarimizga o'zimizdan qo'limizdan kelgan yordamni va tavsiyalarni berib, shu yoshlarimizga qanaqadir motivatsiya, qanaqadir yordam bersak, biz sportchilar juda ham xursand bo'lamiz albatta. Bu yil men uchun juda ham bir yaxshi natijalarga boy bo'lyapti desam adashmayman, chunki hozirda chempionlik jangi uchun asosiy da'vogarman va shu yo'lda o'z tajribamni yana ham ustirib, o'zimni ustimda ishlayapman. Xudo xolasa, yaqin kunlarda shu chempionlik jangiga umid qilyapmiz. Xudo xolasa tayyorgarlik qilib, O'zbekistonimizga shu chiroyli bir kamarlarni, g'alabalarni olib kelish niyatimiz bor albatta. Shuningdek, matbuot anjumanida kelgusida rejalashtirilgan sport musobaqalarini tashkil etishda hamkorlikni rivojlantirish, davlatlar va hududlar aloqalarini yanada mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Shu bilan birga yirik xalqaro musobaqalarga tayyorgarlik ko'rishda qo'shma o'quv mashg'ulot yig'inlarini tashkil etish, taniqli sportchilar ishtirokida boshqa mamlakatlardagi yoshlar uchun mahorat saboqlari uyushtirish va o'zaro tajriba almashish kabi mavzular ham ko'rib chiqildi. Juda ham ko'p davlatlar yig'ilishi va aynan sportga urg'u berilishi bu tadbirda. Biz uchun, biz sportchilar uchun juda katta yutuq deb hisoblayman, chunki bir-biri bilan hamkorlik, bir-biri bilan qandaydir yangi yig'in mashg'ulotlar, yangiliklar kiritish. Bu degani rivojlanish. Bu kabi tadbirlardan kutamizki, yaqin yillarda bizning sport yanada kuchayadi va yanada ko'proq rivojlanadi. Eslatib o'tamiz, 10-sentyabr kuni Shanxay hamkorlik tashkilotining sport elchilari loyihasi doirasida poytaxtimizning eng so'lim go'shalaridan biri Milliy bog'da Olimpiya o'yinlari hamda jahon chempionatlarining g'olib va sovrindorlari ishtirokida mahorat saboqlari va o'ziga xos fleshmob tadbiri tashkil etiladi. O'zbekistonda yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni iqtidor va iste'dodlarini yuzaga chiqarish, shuningdek bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida bir qator muhim loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, prezidentimiz tashabbusi bilan yoshlarning talab va istaklarini inobatga olgan holda 5 tashabbus olimpiadasi har yili 2 marotaba tashkil etilishi belgilandi. Yoshlar ijod saroyida o'tgan matbuot anjumanida 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi haqida ma'lumot berildi. Matbuot anjumanida 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi doirasidagi musobaqalar madaniyat, san'at, sport, kitobxonlik, IT kabi bir qator muhim yo'nalishlarni o'zida qamrab olib, 14 ta yo'nalish bo'yicha tanlov va bellashuvlar o'tkazilishi rejalashtirilgani aytib o'tildi. Bundan tashqari, olimpiadaning 2-chi mavsumida milliy va zamonaviy cholg'u ijrochiligi, raqs fest tanlovi, kurash kabi yangi loyihalarni ham ko'rish mumkin. Biz mana guvohi bo'ldik 1-6 oylikda. Shu 5 tashabbus, 5 bosqichli 5 tashabbus olimpiadasini qanchalik mana shu mahallalardagi o'sha uyushmagan yoshlar qatlami, undan tashqari iqtidorli va iste'dodli yoshlarimizni to'g'ridan-to'g'ri iste'dodini kashf etish, bu
sport yo'nalishi bo'ladimi, madaniyat san'at yo'nalishi bo'ladimi yoki intellektual o'yinlar bo'ladimi, pastdan boshlab quyi bo'g'indan yosh iste'dod egalarini seleksiya qilish ishlari tizimli yo'lga qo'yildi desam to'g'ri bo'ladi. Madaniyat san'at yo'nalishi bo'yicha o'tgan yil Bo'zatov festivali kiritilgan bo'lsa, bu yil cholg'u yo'nalishi va zamonaviy raqs festivali bo'yicha madaniyat san'at yo'nalishida ikkita yangi yo'nalish qo'shilyapti. Undan tashqari sport turlari bo'yicha oldin futbol musobaqalari bor edi, hozir futbol musobaqalari o'rniga kurash, milliy kurashimizni rivojlantirish bo'yicha yaqinda prezidentimizda ham qarorlar chiqdi. Mana shu milliy kurash sport turi qo'shilgan. Bu yil ham 14 ta yo'nalishda shu 8 ta sport turi bo'yicha va kitobxonlik, intellektual o'yinlar bilan birgalikda 14 ta yo'nalishda loyihalarimiz joriy amaliyotga joriy etiladi. Tadbirlar doirasida milliy madaniyat va san'atimizni targ'ib qilishga qaratilgan yoshlar raqs festivali, milliy va zamonaviy cholg'u ijrochiligi respublika tanlovi, sog'lom turmush tarzi va sportni ommalashtirishga qaratilgan voleybol, yengil atletika, streetbol, shaxmat, shashka, stol tennisi, workout hamda kurash bo'yicha respublika musobaqalari, kibersport o'yinlari, shuningdek ma'naviyat va kitobxonlikni targ'ib qilishga qaratilgan an'anaviy yosh kitobxon, quvnoqlar va zukkolar hamda zakovat kabi intellektual musobaqalar tashkil etiladi. Eslatib o'tamiz, 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi 10 sentyabrdan boshlanadi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz, bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Toshkent kanalidan uzoqlashmang, yana ko'rishguncha.